Qayerga ketib qolmasin bu kelin bo'lib. Kim? Singlim. Hamma qizlar ketadi kelin bo'lib. Katta bo'lsa. Yo'q, singlim bu mani. Siz ketmadingiz-ku. Ketdimi man ham kelin bo'lib? Mana uyimga keldim. Hamma qizlar ketadi. Singlim ham ketadi, Xudo xohlasa. Bu nima o'g'li bola tug'madingiz? Ikkita o'g'il bola bor-u. Endi bitta qiz berdi Alloh. Singlim ketmaydi. Hali kichkina bolam, hali ko'p yoninglarda bo'ladi. Ne yig'layapsan? Kim urishib beradi? Eri. Singlingni urishib beradimi? Kaltaklaydi mani. Katta bo'ldi. Voy jonim, seningni hech kim urishmaydi, eri ham urishmaydi. Eri yaxshi ko'rib yuradi. Umuman urmaydi ham, urishmaydi ham. Ursa kaltaklaydi mani. Uncha qizg'onyapsan, san hali chaqaloq-ku. Hali ko'p oldinglarda yuradi-yu.